Tasavvur qiling, tungi soat 3, siz liftda qamalib qoldingiz. Telefon antennasi zaif, signal esa yo'q. Qo'ng'iroq tugmasi ishlamaydi, hech kim sizni eshitmaydi. O'ylab ko'ring, kimga qo'ng'iroq qilasiz? Shunday vaziyatda siz nima qilasiz? Ana shuning uchun boshqaruv kompaniyasi kerak. Boshqaruv kompaniyasi bu sizning 24/7 yordamchingiz. Ular nima qiladi? 24/7 dispetcher sizga har qanday muammoda darhol yordam beradi. Video kuzatuv, hamma narsa nazoratda. Kirish nazorati, begona odam kira olmaydi. Lift xizmati, har hafta tekshiruv, hech qachon buzilmaydi. Elektr bir zumda hal qilinadi. Suv muammosi 30 daqiqada darhol ta'mirchi keladi. Umumiy joylar ta'miriga siz umuman aralashmaysiz. Kun sayin tozalash, lift, koridor kirish, chiqindilar muammosini siz o'ylamaysiz, ular hal qiladi. Qor tozalash, ertalab yo'lingiz toza, bog'bonchilik, yashil chiroyli hovli, qo'shni shovqin qilsa, kompaniya gaplashadi. Mojaroni professional hal qilish, qoidalar buzilsa ogohlantiriladi. Siz hech kimga asabingizni buzmaysiz, hamma narsani boshqaruvchi kompaniya hal qiladi. Kommunal to'lovlar hammasi bir joyda. Ta'mirlash jamg'armasi umumiy ishlar uchun. Hisobotlar har oy aniq va shaffof. Onlayn to'lov bank yoki ilova orqali. Bu aslida ro'yxatning bir qismi desam ishonasizmi? Aman Rezidence'da bunday muammolar bo'lmaydi. Chunki biz 24/7 boshqaruvchi kompaniya bilan ishlaymiz. Siz xotirjam uxlaysiz, biz hamma narsaga javobgarmiz. Izohda xotirjam so'zini yozib qoldiring, agarda siz shunday qulaylikda yashashni xohlasangiz.